Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? iPhone 13 Pro Max edi bu. Ha, 13 Pro Max. Orqa крышка sini qo'yish kerak. 2 soat, 3 soatlarga tayyor bo'lib qoladi. Keling, keling aka. Yaxshimisiz? Charchab qolmadingizmi? Ha, yo'q. Kutib charchamadingizmi? Yo'q aka. Mana aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Cho'tib yuribdi. Bu rezinkalar tursin aka, где-то necha desam bo'ladi. Yana 1 soat tursa olib tashlasangiz bo'ladi. Ko'nglimdagi. Rozimisiz? Roziman aka. Charchamang. Rozimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? iPhone 13 Pro Max edi bu. Ha, 13 Pro Max. Orqa крышка sini qo'yish kerak. 2 soat, 3 soatlarga tayyor bo'lib qoladi. Keling, keling aka. Yaxshimisiz? Charchab qolmadingizmi? Ha, yo'q. Kutib charchamadingizmi? Yo'q aka. Mana aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Cho'tib yuribdi. Bu rezinkalar tursin aka, где-то necha desam bo'ladi. Yana 1 soat tursa olib tashlasangiz bo'ladi. Ko'nglimdagi. Rozimisiz? Roziman aka. Charchamang. Rozimisiz?